Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum Diyorbek Uz kanali obunachilari, hurmatli YouTube sevar, YouTube chorva ishqibozlari. Aka ukalar, opa singillar. Xudo xohlasa, molda o'ta original, toza sort bo'yicha nomer adillari keldi mana. Xudo xohlasa videoni oxirigacha ko'rib bahoni beraverasizlar, laykni bosib qo'yinglar. Layk bosish qiyin emas. Bitta laykni bosib qo'yaverasizlar, videoni oxirigacha ko'raveringlar. Ko'rganlarga arziydigan o'ta zo'r video bo'ladi inshaalloh. Rossiyskiy gibridni 100 taligi yana bitta rossiyskiy o'najlarimiz keldi mana. O'ta udar nomer adillarida. Bitta layk kelsa, mana shunaqa laykni bosib kuzatib boraverasizlar. Xudo xolasa videosini qilib, obzorni qilib beraveramiz. Sanamiz 2026-yil 2-aprel. Videomiz bo'lyapti Farg'ona viloyati Buvayda tumani Cho'mbog'ish Qo'ng'irot qishlog'ida. Xudo xohlasa ko'rganga arziydigan o'ta zo'r video bo'ladi bugun. Bugun boshqacha video bo'ladi. Kuzatib baho beraverasizlar. Xudo xohlasa gibrid 100 taliklardan bitta bor, 3 ta rossiyskiy. Endi bir akamiz yozibdi, kommentariy negativ yozibdi, o'qidik uni. Narxini vaqtliroq ayt deb qo'yibdi aka. Mana siz uchun narxini aytib beramiz. Mana shu kattamizga 26 million so'm beraverasizlar. Dastlabkasi vodiy bo'ylab qochishga tayyor. Bo'ylari 1.25 oldi, 1.30 orqasi. Endi narxini vaqtliroq aytib turganimiz sababi negativchilar yozish kerak emas o'zi negativ. Negativ yozmay qo'yaverasizlar, videoni ko'raverasizlar. Narxini vaqtliroq ayt debdi, mana boshida aytib beramiz. Uchov bir joyga olaman deganlarga 21 million so'mdan ketaveradi uchov. Fonbob joyi jigarlar. Tirslatib rasm yopib qo'yamiz. Xudo xolasa uchov 21 million so'mdan ketaveradi. Bo'ylari 1.15 ikkovi, bunisi sal kattaroq 1.20 chiqaveradi. O'ta olganga arziydigan, o'ta zo'r mol. Narxni olam ma'qul kelgan bo'lsa, videoni oxirigacha ko'raverasizlar. Sizlarga obzorni qilib beraveramiz, yoritib beraveramiz. Xudo xolasa o'ta zo'r sigir bo'lsa ham katta sigir bo'ladigan original mol bo'ladi bular inshaalloh. Laykni bosib qo'ygan bo'lsalaring, biz videoni sizlarga yoritib beraveramiz. Rossiyskiyni o'ta zo'rdan mana. Turishlarga bitta baho berib qo'yinglarchi. Xudo xolasa puliga arziydigan o'ta zo'r mollarni olib kelib qo'ydik sizlarga, el-yurtga havola etaveramiz. Ostilari nima deyapti-yu? Ostilari boshqa dunyo, molni o'zi boshqa dunyo-yu. Janavorlar. Rossiyskiyni 100 taligi. O'ta gul mollar bizning kanalda bo'ladi. Tomosha qilib baho berib qo'yaverasizlar. Ostilari o'ta zo'r. Mollarimiz oq yelin, so'skalari uzun-uzun bo'ladi bizi. Xudo xolasa sigir qilsa ham sigir bo'ladigan, zo'r sigir bo'ladigan mollar bo'ladi inshaalloh. Ko'rib bitta baho bergan bo'lsalang, narxni olam ma'qul kelsa, nomerli ekranda aloqaga chiqaverasizlar. Endi yana bir gap. Bizning kanal yangiligi uchun, Diyorbek Uz kanal yangiligi uchun mollarimiz sekinroq sotilyapti. Xudo xolasa o'shaning uchun 2 kun bo'ptimi, 3 kun bo'ptimi aloqaga chiqaverasizlar. Tortinmasdan. Sotilib ketgan bo'lsa, sotildi deb qo'yaveramiz. Tortinmasa aloqaga chiqaveringlar. Xudo xolasa mol udarlari bizda bo'ladi. Kuzatib boraverasizlar. Bellari beldor mana mollarni. Korobkalari to'rtburchak. Oyoqlari stakan tuyoq mana. O'ta zo'r, kallalari ham chiroyli, zo'rlardi. Sigir qilsa ham sigir qilishga arziydigan o'ta zo'r mol mana. Gibridni udaridan. Oq kiprik. Oq kiprik, oq yelin. O'ta zo'r. Xudo xolasa mana rossiyskimiz ham hazilakam mol bas. Bellari beldor, mana korobkalarini ko'ringlarchi jigarlar. Korobkasi ham o'ta boshqa dunyo-yu. Mana o'zim qochishga tayyor bu. Olib borasizlar, novosga qo'yaverasizlar. Qochishga tayyor. Bo'ylari 1.25 oldi, 1.30 orqasi chiqyapti. Kalalari ham o'ta chiroyli, go'zalidan bo'ldi. Inshaalloh katta sigir bo'lar. Xudo xolasa bu mollarni uyga olib borib boqib, yaxshilab yediradigan odam bo'lsa, silos, somon, kepak, kunjara Hammasini yaxshilab bersalang, xudo xolasa mollar semirib plyusga yuradigan tomonlari keldi mana. Xudo xolasa faqat plyusga yuradi mollar. Mana molimizni qonniga bola tushsa bo'ldi o'zi. Kuniga pul qo'shaveradi. Xudo xolasa bu mollar ham hazilakam mollar biz. Ko'rib bitta bahoni berib qo'yasizlar. Ostilarni ham ko'rsatdik, korobkalarni ham ko'rsatdik mana. Yana bir ko'rsatib beraveramiz. Korobkalari boshqa dunyo, ostilari boshqa dunyo-yu. Xudo xolasa ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. 88 kodi bilan 204 47 00. Tortinmas aloqaga chiqaveringlar. Xudo xolasa mollar ko'p bizda. Keldi ketdi mollar ko'p bo'ladi. Qanaqa mol kerak desalar ham topib beraveramiz. Kommentariy ham yozib ketinglar. Semental kerakmi, rossiyskiy kerakmi, golishtin kerakmi? Yozib ketaverasizlar kommentariya. Sizlarga qo'ldan kelgancha topib beraveramiz. Shunaqa mollang zo'r bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar o'zimizga. Mol olamiz va mol sotamiz. Videoni shu joygacha kuzatib, like-ni bosib qo'ygan bo'lsalar, jigarlar, hammalangga rahmat. Alloh choralangga baraka bersin. Xudo xolasa yana zo'r-zo'r ko'chat mollarni video qilamiz. Ko'rishguncha deb qolamiz.